Hurmatli xaridorlarimiz, shunaqangi chiroyli bo'lgan Pekin фабричный турецкий modellardan qilingan штапельный yozgi bo'lgan chiroyli рисунка li ko'ylaklarimiz sizlar uchun sotuvda. Buni ranglarini qaranglar, shunaqangi нежный bo'lib chiqqan, yozda mazza qilib badanlarimizda yayrab kiyadigan shunaqangi джинсовка ranglari bor va ustimdagi mentol rangidan bor. Va bunaqa лимонный ranglari bor. Oldilari hammasi ручная работа da qilingan. Рукава lari ham, manjet qismlariga e'tibor bersanglar, shunaqangi rezinka qilib ishlangan, qizlarjonlar. Buni orqa кокетка lari ham shunaqangi tosh bilan bezatilgan. Oldidagi applikatsiyalariga ham e'tibor bersanglar, shunaqangi rangiga rang qilib tushirilgan, бисер lar qilib ручная работа da ishlangan. Qizlarjonlar, bu modelimizni shunaqangi yana ikkita rangi bor. Bu judayam chiroyli bo'lgan bu yilgi shunaqangi бирюза ga sariq rang kombi qilingan, applikatsiyalar bilan ishlangan va shunaqangi оранжевый ranglari bor. Qizlarjonlar, hammasini sizlar uchun olib kelib qo'ydik. Do'konimizga kelsanglar, размер larni to'liq qilib olasizlar. 38, 40, 42, 44 Turkiyada. Marhamat, sizlarni do'konimizda kutib qolamiz.